Dunyodagi eng xavfli ovqatlar beshtaligi. Ushbu faktlarni eshitib, aniq hayratda qolasiz. Hattoki spirtli ichimliklar ham 9-o'rinni egallagan. 8-o'rinda popkornlar, 7-da gazli ichimliklar, 6-da esa konfet va shokoladlar bo'lsa, 5-o'rinda deyarli barcha ovqatlarga qo'shib iste'mol qilinadigan sous, ketchup va mayonezlar turadi. Tez tayyor bo'luvchi pyure va lapshalar 4-o'rinni egallagan. 3-o'rinda arzon kolbasa mahsulotlari va uzoq muddat saqlashga mo'ljallangan konserva mahsulotlari xavf tug'diradi. Hot dog va burgerlar 2-o'rinni band qilgan. Qizig'i esa ularni zararini butun dunyo bilsa ham mazza qilib iste'mol qilishadi. Hayron qolasiz. 1-o'rinni xayolingizga ham keltirmagan mahsulot semizlik va infarktga, boshqa ko'plab kasalliklarga sabab bo'luvchi kartoshka fri va chipslar egallagan. Xulosa qilib aytganda, yarim tayyor va uzoq muddatga saqlashga mo'ljallangan mahsulotlar sizni nafaqat sog'lig'ingizga, balki ongingizga va yoshligingizga ham salbiy ta'sir ko'rsatmay qolmaydi. Siz qaysi mahsulotni sevib iste'mol qilasiz? Kommentariyada fikringizni qoldiring.